Xo'sh, bu texnikamiz MAN Euro 6 2015-yil ishlab chiqarilgan. Holati allo mega O'zbekistonda ishlamagan, Yevropadan keltirilgan, rastamochka bo'lgan, nomer taqilgan. Xo'sh, probegi 690 000 km yurgan, diagnostika qilingan. Narxi 46 000 dollar deyilyapti, yana kelishiladi. To'liq ma'lumot uchun telefon nomerlari 99 bilan 060 99 78 telefon nomeriga telefon qilib to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Bu tegachimiz Farg'ona viloyatida. Marhamat.